Qaranglar, qanchasini уже beror bo'ldim erkaklarga. Bu yoqdan 30 или 35 ta. 28 ta ekan arab tilimda. Kursdoshlarim 28 tasini ular olib ketaman, xudo xohlasa. Resepsiyonli qizlar u yoq bu yoq bilan hammasi ketsa kerak. Yana bitta qiz yozdilar, ular ham arab tili qanaqadir o'qishga qatnayotganlar. Ikkita anaqam bor, o'qishim bor. U yoqdagilarga qilib berasiz. 35 ta zakaz qildilar, 5 ta bonus qilib berdim. U bunaqada mana mana. Xuddi mana shunaqa, mana bu yerda gulli, mana bu pushti rangi oq. Ular mana bu chetidaglarni qilib olib qo'ysam, hayitdan keyin